O'sha siz sevgan Equinox. Yil nechi? 2023, 24 haydagan. Oo, qani, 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 qani. Vakuum pakum chaqqa chuqqa yo'q. Hech narsasi yo'q. Kiyimlar bor ekan faqat. Запаска tushmabdi. Шумка bo'lganmi? Полный шумка mashina. Полный шумка. Пробег qancha, aka? Пробег i 26 ta yurgan. Eshiklar шумка bo'libdi. Тонировка ga qancha ruxsat? Тонировка ga bor. 9 oymi, shunday bor. Бронный bo'lgan. Birini bo'lgan, ha, oldinlari bo'lgan. Gerbi лобовой qo'ygan. Aka, bularni agar yetmaganini narsaga ham chiqarasizmi? Ha, qilamiz desa. Qancha payt? Shu 1 yilgacha-da. Bir yilgacha gaplashsa bo'ladi. Shunday. Balon holatlari ham yomon emas, порог qo'yilibdi. Тонировка ga ruxsat. Пробег 26 ming. Eng full 472, ha? Shunday. АВД, полный привод. Bozorda so'rab turgan narxingiz qancha? 33 ming. Sotish niyati bormi, aka? Ha. Sotaylik bo'lmasa. Bu narxlarda olmaydi. Ekranga like bosib obuna bo'ling. Yarim milliondan o'tdik. Yarim million. 8 oyda ichida yarim milliondan o'tish bu juda ham zo'r. Assalomu alaykum. Juda ham zo'r. Nimani hisobiga aytasiz? Men, Alloh guvoh, гив ga qatnashganim emas. Hech qanaqa накрутка yo'q. Hech qanaqa target yoqqanim emas. Shunday. Arzon arzon mashinalarni chiqaryapmiz. Shuni hisobiga obunachi kelyapti. Shunday. Mana любой, mana shu respublika bo'yicha avtoblogerlarni, masalan, yomon demayman, hamma arzon chiqaryapti. Lekin просто kanalimni ichiga kirib qo'ygan mashinalarim narxini ko'rsin, chunki o'zimga olganday qilib har bitta mashina talashyapman. Shunday. To'g'ri. Har bitta mashina talashib, чётко narx chiqaryapman. Zo'rda, shuni hisobiga obunachi ko'payapti. Nasib bo'lsa, 2026 yil oxirigacha 1 million bo'lamiz. Nasib bo'lsa. Obuna bo'ling, sizni hisobingiz qo'shiladi. Gap yo'q. Xudo xohlasa. Aka, 33 ming qimmat, пробег i uchun, краска si toza. Javob. 23 hisob ma'lumotmi? Ha. Тонировка ga ruxsat bor. Bor. 31 mingga qo'ydim. E, aka, bu kerakmi ketgan ko'p narsa degan. Nomer telefoningiz. 91 3 5 10 51. 31 ming bo'ldi. Aka, u 36 ming deb turibdi Ana shu odamlar. Xalqni, odamlar o'zi ko'tarib yuboryapti-da. Bo'lmasa 29 ming, 28 ming edi bular. Shunday. Ko'tarilib ketdi. Shunday. Bo'ldi, aka, 31 ming. Akajon, u nima 31, bo'ladi? aka. Hayding. Yo'q, 33 aka. baland. Nima qo'yshay? Bo'ldi, 32 ming qo'ying mayli. Nomer telefoningizni bitta ayting yana. 91 3 5 10 51. 31 500 bo'ldi. Gapiring. Aka, u Gapirish nima yo'q. bo'ladi? Bo'ldi, aka, hech narsa bo'lmaydi. Чётко bo'ladi. Aka, u Зато, bo'ladi. Зато, aka, bozorda sotolmaysiz baribir. Bozorda odam kam. Bu e'lon yaxshi, tomoni ko'p, chunki ko'p odam ko'radi. Bunaqa sotsial ham bozorda yo'q bo'lsa kerak. 31 500 bo'ldi. Obro' Rozi o'zi ko'rsatib, keyin pulini bersin. Rozi bo'ling. Пробег qaytmagan. 100 Javob. Agar pul Ertaga yo'l qolmaysiz. Пробег qaytargan bo'lsa, yarim puliga mashina hisob. Bo'ldi. Краска bo'lsa ham. Краска chiqqan, vakuum chiqsa. 31 500. Aka, u Bor barak. Bo'ldi, aka, bo'ldi. 31 500. Qaysi bo'lsa mayli. Koreysda o'zi uchun 31 500, mana kam пробег, 23 eng puli. Bosingizlar, obuna bo'lish esdan chiqmasin.